Bugun ozgina tuzalgan holda deb o'ylayapman. Sizlar bilan birga get ready with me qilamiz. Albatta, konsertga ketdik. Bu yoqda ukam обязательно buzib turishi kerak. Yomon jig'imga tegaveradi. Bugun Shohruxni konserti, bir oy oldin olganman biletni. Вообще xursandman, lekin aynan shu kunga kelib kasal bo'lib qolganim, bu judayam yomon bo'ldi. Pastga shunaqa shim, tepaga esa erim bilan urushganimdan alamimni olib oldirgan shu рубашка m. Ukam yana qilib qilishi kerak. Endi bo'lsa shu obrazni to'ldiradigan ozgina narsalar qo'shamiz. Birinchi o'rinda kamar, oddiy bo'lib qolmasligi uchun, qaranglar, bitta kamar o'zidayam zo'r bo'ldi. И aksessuarlar. Abubakar ukamni o'zi sizlarga озвучка qilib beradi, eshitinglar. Anavi osilib turadigan uzidan topib qoldim. Ana xunukligini, voy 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 voy. Endi maqtanishim kerak, ukam qilib berdi boshqa. Voy, o'zimni spadek qilishimni bitta qilib beraman, bitta bunday yo'llarni ko'rsatib beraman. Voy, ana usul juda chiroyli bo'lib beradi. Озвучка turibdi. Keyingi этап imiz, begimga narsa tushuntirdim orada и sumka tanlash. Sumkamni to'g'risi tanlamadim qaysi birini, но bittasini tanlab chiqib ketaman. Lekin voy. Nima sevdi deb ahamiyat.